Qidir. Ota-ona bo'lyapsan, hech narsa yo'q. Qara, mana iPad olasanmi, kompyuter olasanmi, drandulit olasanmi? Qulayini ko'r. Mana klaviaturali ekan iPad. Bular klaviaturali ekan. Hammasi ulasa bo'ladimi klaviatura? Hmm? Endi razmeriga qarasang megabaytlari bo'ladi-da. Bu mana ular savoti ham zo'r lekin. Olmaymi? Original. Savot olmaysan. Qara vaziyat. Vaziyatiga qara. 17 lar qancha ekan qani? 17 larni ko'raylikchi. 5000 so'm. 17 larmi? Bu nima? Bu qaysi bu 17 ni? Mini bu. Ar bu. Ya bu Air emas bu. Qalin-ku bu jalab. 17 Lex E mi? 17 E mi? Bu qo'toq ekanda jalab bo'lmaydi. Mana u chiroylida va uni eniski. Juda chiroylida mana u. Ingichkaligini qara. Ingichkaligini qara jalab. Juda chiroyli onasini o'zi. Air. Pro Max'lar mana bu yoqda ekan. To'liq kompyuter olmoqchiman deymanda. To'liq kompyuter olmoqchiman deymanda. Necha gigabayt ekan? 256. Zo'rda 256 bo'lsa bo'lmaymi? iPadga bo'laveradida iPadga bo'lmaymi? Bu pizdes katta yo'q bu qo'lingga. Bu qo'lingga sig'ami? Sen o'zi promotion olyapsanmi? I can make for this one live for TikTok. Ya bu For juda the live, which one better? Короче, как For the live phone. Phone? Yeah. Короче, qarang, oldi kamerasi kuchli bo'lishi kerak. Sen efir qilgan olaman deyapsanmi iPadga qiziqib? Efirga bular bo'lmaydi. Men bo'lmaydi. Kirib kamerasini ko'r qani bo'lam. Kir, kamerasini ko'r, kir. Bos kamerasini ko'r. Orqa oldinga o'tkazing. Omi chiqyapti kamerani. Xiraligini qara. Sen hozir iPadni nima uchun olmoqchi? Игра uchunmi? Nima efir qilmoqchimi? Efirga telefondan qilaver ukajon. Bu просто mana iPadni PUBG o'ynasang, biron nima o'ynasang bu zo'rda bu. From the iPad. Yes. I would suggest it. Phone better? I already have set. This review. Bunaqadan yaxshi emas, telefon yaxshi About 17 Pro Max, so what which price? What GB? 256. Bu qarang, qarang. Qarang, tog'a. Bu короче oldi kamerasi moshinasidan bersin Tog'a bo'lmasa. aytyapti, moshinasi bu live bo'lmaydi, primoga faqat o'yin uchun deyapti iPad deyapti. Ha, bu iPad o'yin uchun-da bu. Sen efir qilmoqchimisan, yur. 17 ko'r. Kel. Efir qilmoqchimisan? 17 ko'r. Mana bular Air ekan. Mana ular Pro Max'lar. Mana svetidan bormi? Orqadan bosamiz. Bormi senda? Yo'q, bundan bor. Qani ko'rsatqan? How much the white? 5098, same price. 5100 dirham. Qancha? 5100. O shu bular narxi shuncha. Ha. Uni arzon bermaydim bular. Bunga bo'lganda. Arzon olsangiz mutlaq arzon olasiz. Ha? Abu Dhabidan 100-200 so'm arzon olasiz. 512 taligi qancha? Ha, about 5000, 6000 почти. Ya 256 ham bo'lar. Bo'ladimi 250? Ha, yetadi. Men to'ldirolmayapman o'zi. Yoqdim o'zingga, ko'r. Ha? Ol, ko'r, ishlatib ko'r. Ko'r. Undan ko'ra arzon olamiz, arzonroq. Azina. 5100 bek qimmat, Abu Dhabi 200 arzon olasiz. Abu Dhabi nechi pul bu? 4900. Mayli. 4900 bo'ladimi, 5100 bo'ladimi? Yoqsa bo'ldi. Olsin, shuncha keldi, yurmaylik bu yoqdan bu yoqqa. Qanday, yoqdimi? Ishlatib ko'r. Shu свет yoqami senga? Yo ko'kidan olasan. Bitta soat bo'lsa yashayapsizmi o'sha? Ya soat taqmayman, soatim bor-ku o'zi yetadi. Lekin mana u ham buyoqki 17 Pro Max'da ay anaqa vachi bor, короче, hozir man ko'rsataman. Чисто si bor. Вообще 17 niki borku, yomon chiqqan. Telefoningga подмос bo'ladi. Mana unaqa soati ham anavi emas bu soati. Telefon olasanmi? Ol. Soat. Ol. Ol. Ostonaga qoqidan ko'raylik. Oq chiroylimi shuncha? Can you give me new one? White. White. And 2516. 253 or 256 ham yetadi, Ostonaga. Prosini o'zi ekanda bu. Mana свет i ham zo'r. Братчика ga Kichikroq yetadi. 256 okay, give me. Bo'ladi. Ne bersin-da, yangi bersin. Titan. Ah, no. Thank you. Brother, how about this one, power bank? Hmm? Which one better one? We have Maxi power, yes, this one's 10K. Okay. Yeah, so that's 3. Telefoningizga power bank aqlsiga. Oling. Yo'q, turadi. Ha, oling. And it has a standard one. This how many ampere? This one is 10,000. Which one better one? This one? This one, yeah. That's You don't have a see, there's this big one, small one, don't have? Or white color or No, we don't have this. How about this one? The one's 5,000. Okay, small. Qaysi zo'r? It's Bumi, okay, bumi? This one. How many time make full? For this one, I think two time. Two times. This one is up to 80%. How much price? Qanday? Мужик. Настроение ng zo'rmi? Ma. Telefoningizga. Qani telefon? Telefon qani? Hozir. Telefon ship olib kelsin qani. Bu yoqda nimalar bor? Oh. Чехол lar. Чехол lar ekanda. 18 chiqadi deydi. 18 chiqsa, 18 ham boramiz. O'zi братчика. 2 oy bor ekan hali. 18 sentyabrda chiqadi, 3 oy bu. Kompyuterchalarni qaraqami? Can I please scan this one? Jinni kompyuterchi, ha? Ya bu iPhone'da, Apple kompyuterda bu. Bu пиздец bo'ladi bu. Bu вообще qattiq bo'ladi bu. Tezga ochsangiz bu bilan. Keldi mana telefon. Okay. It's not allowed to record other people in your video in the store here. Nima deyapti? It's not allowed to record other people's videos. O'zimni oladi, o'zini Not olyapti. put another people I for know him. it's like, no, it's not him. I saw he record him and other people. I saw it. It's live TikTok, right? Yes. It's not allowed in the store here. Chiqib ketamiz, bo'ldi, olamiz, ketamiz, chiqib ketamiz. Alright. So your total will be 550. Kam? Tabriklayman. Bundan ko'plarini ishlatib ukajon. 17 emas. Ikkinchi 17. 17 emas, 20, 27 ishlatib ukajon. Mana. Uyda borib ochasan. Подписчик laring bilan. One. Yeah, I'm gonna take your name and email so I can send you the receipt, if that's okay. Oqidan oldi, mana, nasib qilsin hammaga. Juda xursand, братишка. Mana ikkinchisi bu qo'lidagini ham Dubaydan olib ketuvdi. Bundan zo'rlar sizlar nasib qilsin. Mana sizlar, mana jonli ko'rsatay dedim-da. Jonli esa kelmaydi-da baribir. Ikkinchisi bu. Ikkinchisini ikkita 17 olgan. 18 chiqib qolgan ekanda. Qancha ekan deydi, hozir ko'rsataman. Cheki chiqsin. I'm gonna send this to your email. Okay. Thank you. Thank you so much. Qancha ekan? Chekini bersin bizga. Yuboraman Gmail'dan. Yubormasin. 5000. 6000 qancha bo'ldi? How much amount this one, brother? Chek yo'qmikan u? 5478. 5478. 5400 dirham, ha? Bo'ldi. Ketdik. Bo'ldimi? Karta qani? Ichidan. Ketdik. Muborak bo'lsin deyapti hamma. Muborak bo'lsin deyishyapti mana. Voh, bilan, bu nima bo'lsa bu harom. Ha? Nima bo'ladi? Shundan bitta oling-ka, nima bo'ladi? Tatib ko'rsa bo'ladi? Bitta ishlatib ko'raychi. Qadar. Mana taqib ko'ramiz hozir. Qanday ishlatiladi? Qo'yingmi biron nima? Mana bunaqa to'g'ri ko'zga taqasiz, o'ynaysiz. Ha, shuni o'ynayqan bitta. Yo'qsa olaman. Qadar. I want to check this one. Finish for today. It's finished? Yeah, this one is a demo. Demo. Okay. Yeah. Ha, tugaganmi? Only have to book. Booking. Yeah. So much the price? Free, to buy Yes. 14,000. 14,000. Qancha? 14 000 dirham. 14 000 dirham. Qancha 30 ming bo'ladi? tilakda bu. 3,5 ming dollar. 3,5 ming dollar ekanda. Nice. Bitta onangizga Spark beradi buni puliga. Yo, bermaymi? Only for the book, oh. Spark bergan u puliga, Spark. Spark mingga yaxshi, bu harom narsani taqqandan ko'ra. Hozir deysiz, buni olasiz-ku. Qiz, xotin bilan kerak. 18 ham bo'ladimi ichida? Qoching. Qoching. Natural, uni yurasiz, qo'yingizdan natural yurasiz. Ana братишка. Xursand, hali sizlar bilan birgalikda ochadi uni, hali ochgani yo'q. Endi o'zi qizligini olsin, to'g'rimi? Endi ukani telefonni qizligini olmaylik, o'zi olsin qizligini. Buyursin. Samira xayol qilib ha deydi. Xayol qilinmaydi bizada. Shunday olib kelinadi, qo'yiladi, tamom. Xayolda qilinmaydi, amalda qilinadi, tamom. 17 nechi pul ekan? 5400 dirham. Power mover baklari bilan. Power bak ham 150 dollarlar bor. Originalda u. Zaryadlagich bor-ku. Dubay malga borib.